Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Hozirda biz ishlatilgan mebellar sotadigan joyga kelganmiz, ya'ni Farg'ona Kirgili eski bozorda. Qaranglar, bu yerda assortimentni zo'rlarni ochib qo'yishdi akamiz, ya'ni yotoqxona mebellar, детский mebellar ham bor mana. Ikkita komplekt holatda yotoqxona mebeli mana. Holatlari ham juda ham zo'r. Videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, sizlarga to'liq обзор qilib beramiz. Xudo xohlasa, narxlari bilan, доставка qanaqa bo'ladi, xudo xohlasa, bonuslar ham bo'ladi video davomida. Bu videoga bittadan laykda bosib, kommentariyada o'z fikrlaringni yozib qoldiraverasizlar. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa, shunaqa foydali videolarni o'tkazib yubormaysizlar. Mana bu yerda yakkali mana divanlar ham bor, ko'pchilik so'rayapti turuvdi. Akamizdan hozir to'liq ma'lumotini olamiz. Xo'p, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz, kelyapsizmi aka? Yaxshimi aka? Tinchmisiz? Charchamasdan. Bo'lmasa Bir boshdan ketaveramizmi boshdan aka? ketaveramiz. Xo'p, bu aka спальник o'zi bu. Matraslari yangi. 1 million 200 ming qilib beramiz aka buni. 1 million 200 ming so'm. Taylarigacha mana dispa aka. Narxi 1 million 200 ming bu. Matrasi yangi. Bular shifonerlar 1 milliondan, bular yangi bular aka. Shifonerlar 1 million so'mdan. Bu tomon polka aka mana. 1 milliondan har xil цвет lari bor aka. Xo'p, bu to'rtta taburetkali oshxonaniki, buni 500 ming qilib beramiz aka buni. 500 ming so'm. To'rtta To'rtta taburetkasi bor. Taburetkasi bor. Xo'p, bu детский 150 ming aka. 150 ming so'm. Buni anaqasimi, matrasimi? Yo'q, matrasi yo'q, bu o'zi bu. O'zi. Ha. Xo'p, bu komplekt aka bu. Спальник si, ikkita tumbasi, shifoneri, termos. Xo'p, buni 4 million qilib beramiz aka buni. 4 million so'm. Holatlari чётко holatda aka Holatlari mana. yaxshi, ichlarini bitta ko'rsataylik. Mana aka. Bir tomon вешалка, bu o'rta polka. Bag'i ham polka. Мужской, женский aka, alohida alohida. Bu termolar aka mana. To'rttadan ikki tomon eshik, to'rttadan g'aladonlargacha bor mana aka. G'aladonlar ham чётко. Narxini aytdi-ya, buni 4 million qilib 4 beramiz million aka. so'm komplekt. Xo'p, bu ham komplekt aka. Termosi, shifoneri, спальник, ikkita tumbasi. Bu ham xuddi shunaqa aka. Shu tomoni mana. Вешалка, o'rta polka. Bun bilan narigin bilan buni farqi bitta g'aladoni bor aka buni. Ha, buni g'aladoni bor. Keyin спальник ni bosh tomonlari ham materialli aka, чётко. Xo'p, aka, buni narxini 4,5 million qilib beramiz aka buni. 4,5 million so'm komplekt. Turlicha termos, shifoner, спальник, ikkita tumba. Qani, holatlari чётко holatda aka. Xo'p, bu manej. Manejni 200 mingga beramiz aka. 200 ming so'm. Bu ikki etajli krovat. Buni 900 mingga beramiz aka. Ichiga bitta to'shak olinsa aka, tayyor. Tayyor. To'shak razmerida qilingan ekan. Bular спальник lar aka, bular. Bu jupi 1 million 200 mingga beramiz buni. Buni 1 millionga beramiz. Jupi 1 million Bular so'm. Российский bular aka. Bular российский. Holatlari yaxshi, xudo xohlasa. Holatlari yaxshi. Bu 300 ming aka bu. Bu 300 ming so'm tumba. Bu shohona divan kreslomiz. Ya bunaqa qimmat. 4,5 million aka. 4,5 million so'm shohona mebel. Qaranglar, yaxshi zo'r ekan. Holatlari чётко aka. Bu nima bilan, Xitoy bilan birga bir ishlagan. O'zi Toshkent Xitoy bilan birga bir ishlagan. Mana shu komplekt Ha. holatdagisi. Keyin bu ikkita kreslomiz bor aka. Ikkita kreslo. Ha. 500 mingdan 1 million. 500 mingdan 1 million so'm. Ha. Keyin bu divan kreslomiz. Ikkita kreslo, divani yotmaydi. Xo'p, buni 1 million 800 mingga beramiz aka buni. 1 million 800 ming so'm shu uchovi. Ha. Xo'p, Bu ugolovimiz bu. Holatlar bu yangi qoplangan aka bu. Bolishchalargacha bor mana aka. Materiallari чётко aka. Xo'p, buni 2 million 800 mingga beramiz aka 2 buni. million 800 ming komplektda. Xona bilan, ha. Xona yangi shekilli. Xona yangi. Xona yangi ekan. Mana. Orqalari ham Xo'p. material qoplangan. Bu penalimiz aka 1 million 600 mingga beramiz. 1 million 600 ming so'm. Mana shu turish ikki chekka penal, o'rtasi termo. Xo'p, bu servant 700 ming aka. Servant 700 ming. Xo'p, bu ham aynalari bor, 500 ming bu. Aynalar qo'yib Ha, beriladi. aynalar qo'yib beriladi. Xo'p, buni biz 900 ming aka bu. 900 ming. Bular razmeri necha shuni? Xo'p, razmeri aka 280 ga, bo'yi 210 bo'ladi. 280 210. 3 ga bo'linadi. 3 ga bo'linadi. 3 ga bo'linadi. Buni oq цвет i ham bor aka buni. Oq цвет i ham bor. Ikkita цвет i bor. Bu kravatimiz. Xo'p, buni 500 mingga beramiz aka. 500 ming so'm. U parda ham qolib ketdi. Parda 250 ming aka. Bu chiqadi shekilli aka. Ha, chiqadi, kompyuter qo'yadigan joyi bor. Chiqadi. Xo'p, bu 700 ming aka bu. Bunisi 700 ming so'm. Xo'p, keyin bu servantimiz bor aka bu. Bu ham 80-69 yillarda 3 ga bo'linadi aka bu. Xo'p, buni 2 millionga beramiz aka buni. Bu 2 million so'm. 2 millionga beramiz. Bu ikkita tumba endi spanniydiki nariyadi. Xo'p, bu termo 500 ming aka bu. 500 Bu ham ming so'm. необычный ishlangan aka bu ham. Qarang. Bu ham ochiladi ekan. Ham ochiladi. Bu tumba endi bonus. Bonus ko'proq narsa. Nimadir olsam. Xo'p, bu 150 ming aka bu. Xo'p, bu 250 ming. Bu 250 termo 400 ming aka. 400 ming so'm termo. Xo'p, mana shu narsalar aka. Endi u yerda mana shu oq стенка bor deb turdimi? Ha? Mana shuni ham olib aka. Qayerda u? U to'g'rida turibdi. To'g'rida turibdi, olamiz aka. Xo'p, mana shu to'g'rida turibdi ekan. Senga bu. Bu размер i bir xil bo'ladi aka. Bir xil aka. Размер i bir xil. Mana, Mana shu oq aka. Mana shu oq mana. Olasizlar, buni olsang, buni oladi. Uzoq turing. Buni aka 900 mingga beramiz buni ham aka. Narxi bir xil. Bir xil. Narxi bir xil, o'zi ikki xil. Bularni ichida ko'zgulari bor aka buni. Buni ko'zgulari ham bor. E'tibor beringda aka mana. Ichida ham aynaklari ham polkali aka mana. Narxi bir xil, Narxi 900 bir mingga xil beramiz. Xo'p, bu Xitoy servant aka bu. Aha. Buni Xitoy 1 millionga servant. Beramiz aka buni. Buni 1 million so'm. Kimga mana shu mebellar qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, pastki nomerga aloqaga chiqaverasizlar. И akalarimiz shunaqa mebellarni sotib olishadi. Agar uylarida ortiqcha mebel kerak bo'lmaydigan mebellar bo'lsa, telefon qilaverasizlar.